في القلب شعاع يهديني نور الإيمان سرى فيني. Hammamizning o'ylaydigan bir narsa, alhamdulillah musulmonman. Menga qara, men yashayapman, ketyapman, kelyapman. Albatta, tavhid ustida jon beraman. Buni qayerdan bilasan? Buning uchun o'lishingga doir qanday asosing bor? Vallohi, men juda ko'p inson bilaman. Musulmonlar, musulmon bo'lib tug'ilgan insonlar. O'zimizni xalqimizdan, Sidneydan, shu yerdan. Alloh subhanahu va taolo ularga saraton berdi va amin bo'ling, ular Muhammad sallallohu alayhi va sallam kabi kurashmadi. Sizga hozir ba'zi hikoyalarni anglataman va siz ha, u yomon musulmon ekan deb yuborasiz. Lekin haqiqatan shundaymi? Bittasi menga qo'ng'iroq qildi va birodar dedi. 54 yoshli bir musulmon bor. U umr bo'yi hech namoz o'qimadi. Hech sajda qilmadi va birodar, u o'lyapti. Ya'ni uning oxirgi lahzalarini yashayapti deb o'ylayapmiz. Iltimos. Bu bir oila do'sti va oilada hech kim namoz ham o'qimaydi. İltimos, sen kela olasanmi? Belki bir qancha narsa aytarsan. Nima qila olsang ham dedi. Oilaga ertaga o'sha yerda bo'lishimni aytdim. Bir necha soatdan keyin qo'ng'iroq qildi va birodar, u yerga aslo borma dedi. Unga nima uchun deb so'radim. Din odamlarining ziyoratga kelishini eshitar-eshitmas ziyorat qabulini to'xtatibdi. Va o'sha ondan e'tiboran yaqin oilasidan boshqa ziyoratchilar xohlamasligini kasalxonaga bildiribdi. 2 kundan keyin o'ldi. Yo'q, uning kufr ustida o'lganini aytmoqchi emasman. Nima ustida o'lgan bo'lsa, bu u bilan Alloh o'rtasida, chunki sen u hayotni yashading va uning ustida o'lding. Shunday hayot yashading va shunday o'lding ham. Sizni o'z hayotingiz haqida o'ylashingizni istayapman, chunki hozir sizning iymoningizni so'roq qilmayapman. Sizning Allohga bo'lgan sevgingizni so'roq qilmayapman. Birodarlarim, hammamiz doimo aytamiz, Alloh uchun o'laman, uning rasuli uchun, sunnati uchun o'laman, ammo birodarim, Alloh amalsiz hurmatga boqmaydi. Alloh harakatlarga boqadi. Haqiqatan Allohni sevasanmi? Rostdan ham namozni sevasanmi? Haqiqatan masjidni sevasanmi? Qanday bila olasan? U bilan munosabatingga boq. Agar Allohning sevgili quli bo'lsang, omadlisan. Juma namoziga ham kelasan. Faqat jumagagina emas. Vallohi birodarim, bir tanishim xutba soati nechida deb so'radi. Xutba 1:15 ta boshlanadi dedim. "Oh, yo'q, yo'q" dedi. "Qancha namoz o'qiysiz xutbadan keyin?" "Senga xutbani 1:15 dan keyin deyapman. 1:15 ta o'sha yerda bo'lishing kerak." U aytdiki, nega faqat xutba deyapsan? Xutbadan keyin o'qiladigan 2 rakat qachon? Shuni ayt. Qaysi din bilan yashasang, o'sha din bilan o'lasan. Bu yerdagi hamma aminmanki, vallohi shubham yo'qki, hamma eng yaxshi musulmon ekanini o'ylayapti. Vallohi men Allohni sevaman, vallohi Qur'onni sevaman. Haqiqatan Qur'onni sevasanmi? Uning qanchasini yod olding? Men 32 yoshdaman. Allohga qasamki, sizga Qur'onni qanchasini yod olganimni gapirishga uyalaman. Qur'onni yaxshi ko'rasanmi? Astag'firulloh. Vallohi Qur'on uchun o'laman. Haqiqatanmi? Rostdan o'lasanmi? 6 yoshingda yodlaganing 5 ta sura bilan shu kungacha yuribsan. Vallohu alam, ularni ham zo'rg'a o'qiy olsang kerak. Hayotingni 30 yili o'tdi va sen bir oyat ham ortiq Qur'on yodlamading. Va kelib kamon chalishni istayapsan va menga Qur'onni naqadar yaxshi ko'rishingni aytyapsan. Birodar, qara, mening oldimda emas, Allohning oldida turasan. Ammo rostdanmi? Ya'ni saraton bo'lgan hammaning saratonlar yaxshi kurashganini. Saraton yaxshi bir narsa, sizga orqaga qaytish vaqti bo'ladi. Sizga bir imkoniyat beradi. Ha, shukrlar bo'lsinki saratonga chalindim deganini sanamang. Allohu akbar. Qanchalar kibrli ekanimizga qarang. Nima uchun bunday? Nega hamma saratonni o'ylaganda o'lishni tushunadi? Ammo Alloh sizga har on o'lishingiz mumkin demadimi?
Ba'zilarimizning doktorlarga juda katta ishonchi bor. Ba'zilarimizning orqasida bir sertifikat bilan aql bovar qilmaydigan kostyum va galstukda juda ishonchi baland. Ba'zilarimizning uning so'zlariga ko'proq ishonchi bor. Ammo payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam so'zlariga kelganda xuddi shu narsa yo'q. Hadis o'qigan paytingizda yoki Qur'onda bir oyat o'qiganingizda u sizga har on kela olishini aytganida vahima qilmaysiz. Ammo doktor aytganda, qara birodar, testlaringni ko'rgandan keyin vallohu alam 2 haftadan keyin olasan. 2 hafta shuncha vaqtim qolganmi? Alloh senga aytganida bu qadar ta'sirlanmading, har on o'lishing mumkin. Bunday ta'sirlanmading. Har tong ertalab uyg'onganingda qilinadigan duo nima? Senga kelasi hafta nima bo'lishini aytmayman. Kecha oqshom nima edi u duo? Kim biladi? Uyg'onganingizda qiladigan u duoni bolalaringizdan biri biladimi? Biladigan bormi? Xo'sh. Bizni o'lgandan keyin tiriltirgan Allohga hamd bo'lsin. Kecha o'lding. Kecha o'lik eding, o'lganding. Shu ham seni o'zgartirmadimi? Bugun biz saratondan o'lgan do'stimiz uchun bu yerdamiz, ammo bugun siz o'zingiz uchun shu yerda bo'lishingiz kerak. Biz o'zimizni so'roq qilishimiz kerak. Haqiqatda qaysi dinda yashayapmiz? Chunki shu din bilan o'lamiz. Alloh ruhimizni olganida, o'lim onida amin bo'ling, qaysi holdasiz? Agar 1 million yil yashasangiz ham o'sha holda o'lajaksiz deganidir. Ba'zan namozi yo'q bir odamning o'limi haqida eshitasiz. Vallohi uning namoz o'qish niyati bor edi. Vallohi uning do'stim u namozsiz o'ldi va menga ishon, agar u namozsiz o'lgan bo'lsa, bu degani Alloh uning jonini olgani baribir undan keyin ham namoz o'qimasdi degani bo'ladi. Qanday ketganingiz bu Alloh qarshisida qanday turishingizdir. Shayxlarimdan biri bir oilaning unga qo'ng'iroq qilganini va kelib, o'lim ustida bo'lgan bir keksa odamni ziyorat etishni istaganlarini aytdi. Keksa odam o'lim yotog'ida va shayx dediki, uyga bordim, menga kelib, otamizni ko'ra olasizmi deb so'rashardi. U yerga borganimda mashinamni to'xtatdim va uydan musiqa eshitilardi. Shu misrli qo'shiqchi. Uni eshitishardi. Ko'zlarimga ishonmadim dedi. Ularga aytdiki, ya'ni hech bo'lmasa Qur'on eshitmaysizmi? Uyga kirdim, musiqa eshitilardi va otalari o'layotgandi. Ochiqcha o'ng'aysiz bir shaklda o'zimni tartibga soldim. Shu sababdan musiqani o'chirdilar va biroz Qur'onni ochdilar. So'ngra o'lim to'shagidagi otalari u narsani yoping va musiqani qo'ying, u ruhimga yaxshi bo'lyapti degan. Yashagan hayot shunday, ham qanday bo'lgani. O'zingizni o'ylang. Boshqalarga qaramang. O'zingizga boqing. Yana qancha eslatma olishingiz kerak axir, yana qancha janozani ko'rishingiz kerak. Men musulmon ekanimizdan shubha qilmayman. Ammo qaysi sifat, qaysi sifat? Bolangiz biroz xasta bo'lsin. Tilimiz bilan aytmaymiz albatta, ammo shu on dilimizdan o'tadi. Alloh nega menga shunday qildi deymiz. Men zakot beryapman. Sen zakotingni beryapsan, xo'sh, Alloh senga bir narsa qarzdormi? Faqatgina alhamdulilloh deyishlar va namoz o'qishlar sadaqa beryapman. U namoz o'qimaydi va bolalari ham. Ularla bog'liq hech qanday muammo yo'q. Ya'ni birodar, Alloh qayerda? Shunday qalb bilanmi? Bu mu Allohning qarshisida turish shakling? Iltimos, buning farqida bo'ling. Bilasiz, vallohi bir o'zgarish qilishimiz kerak. Birodarlar, vallohi umid qilamanki, bu hayotimizda o'zgarishlarga sabab bo'ladi. Yetadi, yetar. Vallohi biz Allohga takror-takror so'z berdik. Ramazon kelyapti, o'tib ketyapti. Haj kelyapti, ketyapti. Bu inson o'lyapti va bu inson ketyapti va bu suhbat bityapti. Va biz hamon Allohga bahonalar qilyapmiz va hamon zarracha ham harakat qilmayapmiz. Bu tugash kerak. Biz o'zgarish qilishimiz kerak. Hayotni yana ham yaxshi holatga keltirishimiz kerak. Chunki shu on sohib bo'lganingiz din, o'lganingizda ham sohib bo'lganingiz din bo'lajak.